Assalomu alaykum. Chekenuz kanalining obunachilari, azizlar, do'stlar, vatandoshlar, boshqa davlat viloyatlardan mani kanalimni ko'rib turgan muxlislarimiz, obunachilarimiz, hammangizga salomlar bo'lsin. Azizlar, ko'p podpisчикларimiz, mana shu obunachilarimiz, boshqa davlatdan, boshqa viloyatdan shu videolarimni ko'rayotganlar, ko'p kishini ozgina noroziligini men ko'rdim. Nimadan? Shu tovuqni kurk qilish, tuxumga o'tirg'izish haqida video olganlarimga endi optimiz boshida kam edi. Ko'p cho'zib gapirganman-da, sal o'zim ham hozir ko'ryapman, bitta uzun qilib tushuntirib aytyapman, shuni sal lo'nda qilib tez-tez aytsam bo'lar ekan. Shunga men sizlarga qaytib o'shani lo'nda qilib o'zimni optimda mana yana 3-4 yil undan keyin boqib ko'ryapman. 4 ta 5 ta eng zarurini men sizlarga o'zi aytib beraman. Mana shu tovuqlarni qanday qilib tez kurk qilib nimaga tuxumga o'tirg'izishni. Bitta qalam, ruchka, daftar olasizlar, pauzaga qo'yib yozishga tayyor bo'linglar. Men aytishni boshlayman azizlar. 4 ta 5 ta eng asosini aytib beraman. Bir yozib olinglar. Bo'lmasam, birinchi tovuqlarni yaxshi tuxum qilishi, yaxshi nimaga o'tirishi, kurk bo'lishi uchun bahor, eng zo'r payt bahor. Bahorda mart, aprel, mayda juda ko'p tovuqlar o'tiradi. Men уже 2 ta tovug'im o'tirdi. Ikkilasini ham men sotdim. Men o'zim nimadan, Samarqanddan, Toshkentdan kelib, bitta akamiz Toshkentdan kelib, bitta akam bilan akamiz, keyin yana bitta ukajonimiz, u ham Toshkentdan kelib nimani olib ketishdi. Tovuqlarni ularga juda kerak ekan, nima boshqa davlatdan tuxum zakaz berishgan ekan, qo'yishar ekan. Bo'ldi, endi bahor eng yaxshi payti birinchisi. Keyin nima qilasizlar? Bularni ovqatlanishi, yaxshi ovqatlanish kerak. Tovuqlar hamma vaqt bitta mana bu bug'doy don emas. Bug'doy don, bularga nima zelen kerak, bularga karam kerak, bularga vitamin kerak, bularga eng asosiysi tuxumga o'tirish uchun kuch to'plab kalsiy kerak. Kalsiy nimada bor? O'zini tuxumini po'chog'ini maydalab bilasizlar yoki nimada bor? O'zbekchasiga nima deydi? Ayron, chakki deydi qayergadir. Qayerga suzma deydi, kefir, chakka. Sut mahsulotlaridan o'shandan ko'proq berasizlar. Tovuq yaxshi kuch oladi-yu, keyin tez tuxumga o'tiradi. Ovqatlanishi. Keyin ichida обязательно xorozi bo'lsin. 2 ta, 3 ta mana xorozlar, mana xorozi bo'lsa tez o'tiradi. Xoroz bo'lmasa ham tovuq o'tiradi, lekin xoroz bo'lsa, men zamet qilganman o'zimning optimdan, tovuq tez o'tiradi tuxumga. Keyin tez aytib boraman, yozib olinglar. Yana tovuqlarni parodasiga qarab olish kerak. Zo'r parodali tovuqlar. Mana bu bramalar yaxshi o'tiradi. Har yili mana shu 4 ta 5 ta bramam bor, hech bo'lmasa 2 ta 3 ta tovuqlari nima tuxumga o'tiradi. Bramani parodasi juda ham yaxshi. Keyin Viandot degan paroda bor, u ham yaxshi. Kaxinxin bor, nimaga o'xshaydi? Mana u bramaga o'xshaydi. Ular ham yaxshi tovuq nimaga o'tiradi. Keyin yana bittasi qora tovuqlar. Qora tovuqdan hozir mana menga bitta bor, mana. Bu ham u yil o'tirgandi, bu yil ham yana o'tiradi. Xudo xohlasa uje nima bo'lyapti? Tovuq tuxumga ko'proq o'tiryapti. 2-3 kunda o'tirsa kerak. Video qilib ko'rsataman, o'tirsa. Mana shu parodalar ko'p o'tiradi. Keyin yana nima kichkina tovuq nima bor? Paroda yaponcha, u ham juda ko'p o'tiradi. 1 yilda 2 marta, 3 marta nima bo'ladi? Tovuqqa tuxumga o'tiradi. Dalshi. Yana shuncha bir 6-7 yildan beri boqyapman. Tovuqlar yaxshi kurk bo'ladi. Nimadan? Tovuqlar ko'p nimaga yurishi kerak? Sayr qilib yurishi kerak. Bular o'tlar yeyishi kerak. Bular stress olmasligi kerak. Tovuq bir joyda nima qilib qo'yasiz-ku, katakni ichida bir turmaga o'tirganda bular o'tiradi-ku. Bular siqiladi, keyin nima? Ko'p stress oladi. Stress olsa keyin nimaga tuxumga o'tirmaydi. Ko'proq yaylovda, nimada, mana yerlarda qurqumursalarni yeb, o'tlarni yeb har kuni yurish kerak. Keyin eng asosiysi azizlar, mana qarang. Men nima qilib qo'yganman? Bochkani kesib nima qilib qo'yganman mana. Tuxumi, ha? 8 ta, 10 ta tovuq bor, mana qarang. 1 2 3 4 5 6 1 8 ta tuxum. 8 ta tuxum qilgan, bittasi bor edi. 7 ta tuxum qilibdi bugun.
ana shu tuxumlarni belgilab bir 3 ta 4 tasini hamma vaqt qo'yasiz mana shuning ichida. Bahor payti. Mana shu belgilagan tuxumni olib yemaysizlar. Keyin 2-3 kun uni ustiga tovuq o'tirsa, o'sha nima bo'ladi? U tuxum buzilishni boshlaydi. Qo'yasizlar. Tovuq tuxumni ko'rib bahor payti tez nimaga tuxumga o'tiradi. Tovuqlar tez tuxumga o'tirib, tez kurk bo'ladi. Ana shu narsaga e'tibor bering. Juda ham hamma vaqt tagida mana shunaqa 3 ta 4 ta tuxum bo'lishi kerak. Tovuqni keyin joyi nima bo'lishi kerak? Sal chomliroq bo'lishi kerak. Salqin joy bo'lishi kerak yozda ham. Tovuqlarga issiqqa nima bo'lmaydi, o'tirmaydi. Yana bitta narsadan men zamet qilganman. Bug'doyni nima qilib 2-3 kun suvda ivitib, endi ozgina ishlashni, o'sishni boshlaydik. O'shani berasiz. O'sha ham tovuqlarga yaxshi vitamin bo'lib, keyin tovuqni ozgina mast qilar ekan. Ko'p kishi aytadi, xamir turush nima deb beramiz deydi. Achitqi. Men berib ko'rganman, bilmadim. Undan foyda bo'lmagan. Mana shu bug'doyni nima qilib ivitib berganman. 2-3 kun suvda o'tiradi, 2 kun. Endi achishni boshlayman deydi. O'shani berasiz. O'sha o'zidan yaxshigina nima spirt chiqaradi-yu. Tovuqni sal nima qildiradi, mast qiladi-yu, tuxumga o'tirishni boshlaydi. Ana shu 4 ta, 5 ta, 6 ta mana shu maslahatdan ana shularni qilaman, postoyanno o'tiradi. Yozib olinglar, yana qaytaraman, yaxshi ovqatlanish kerak. Vitaminlar, o'tlar, kalsiy, mana shu donlar, har xil donlardan berasiz. Keyin ichida xorozi bo'lsin. Yana bittasi nima, parodasi yaxshi tovuqlar. Mana bu ko'p Brahma, qora tovuqlardan ko'p qo'qasizlar. Uyni qora tovuqlari. Keyin o'zi inkubatorda ko'p qora tovuq chiqarishyapti. Ular nimaga o'tirmaydi. Inkubator tovuqlari o'tirish nimasi juda ham past bo'ladi tuxumga. Keyin dalshi tuxumlarni aytganimdek qo'yasizlar. Tagga yana eng nimasi deysit qilgani ana shu bug'doyni suvda ivitib 2-3 kun o'stirib nima qilib berasizlar. Tovuqlarga juda foyda. Azizlar, kimda savoli bo'lsa, mana shu kommentariyada yozinglar. Harakat qilaman har bir kishiga javob berishga. Duo qilamiz hammangizni tovuqlaringiz nimaga tuxumga o'tirib o'zlaridan ko'payib ketishsin. Salomat bo'linglar.